Ahad ko'rib tursan, hamma bilan urushib seni yoningga olib turibman mana. Orada endi Ahadga ustoz kerak demasam bo'lmaydi. Kirishimdan oldin mana shu mana Sanjar shohid. Ko'rib turibdi, yonimni oling deding. Yonimni oling iltimos deding kirayotganda. Bitta sizsiz deding. Yoningni oldim Ahad. Oz nima deyishim kerak edi? Ha, mana yana oxir nima deb ustoz kerak deb qo'yishim kerak edi Ahad. Mani ahmoqligim hozir hamma mani ustimdan kulyapti o'sha yerdagilar. Butun xalq kulyapti Ahad. Vaholanki men sendan qarzim yo'q, seni mendan qarzing bor. Men hozir gapiradigan bo'lsam, Ahad senga so'z berdim, gapirmayman. Na topa shu men butun el oldida kimligingni. Mani u bilishadi Ahad, men xalq oldida poklandim, alhamdulillah. Ahad, qo'y, men senga aytaman, jaholat paytimda bo'lganimda u davnim-davn bu gaplarni ham aytib o'tirmasdim. Ikkiga bo'lardim, qo'yardim seni. Ahad, sendan iltimosim. İltimosim yanılaman senden. Qo'y, Jahongir akamning o'zini hayoti. Hiç kimga osilma. Jamshid akamning o'zini hayoti. İltimos senden. Ijodingni qil. Senga ruxsat berishayotgan ekan, indashmayotgan ekan. Shundan grammatni foydalan. İltimos. Ota-onamning hurmati indamay turibman. Rostdan aytaman senga. Aytyapsanki, o'tgan safar ham ota-onasini hur. Axat o'tgan safar nimaga kanitel bo'lganini o'zing bilasan-ku. Seni Shuhrat Mavlonov yoningga olib qoldi. Axat bo'lmasa 2 ga emas 3 ga bo'lib olardim seni o'shib. Men senga karlab gapirayotgan joyim axat. Va vremya affekta odam to'g'ri qizishadi, lekin axat to'g'risini aytolmayman. Bu gaplaringga bor-ku, seni 3 ga bo'lib olishgan. Qarochi, senga bitta iltimosim, axat, yalinaman, yolvoraman. Xalqning nomidan, elning nomidan, yurtning nomidan o'sha sen yozmagan bo'lsang ham o'sha sherni, lekin seni nomingdan ketgan, seni kimligingni, afyoraligingni men chiqarib beraman deyman. Axat, u sen meniki 2-3 magazindan qarz, uni chu qolgan narsalar qo'y Ahad, men bilan vayvayt qilma. Iltimos, sana mana Muhammad alayhissalom avlodlarimiz jimgina yashaylik. Iltimos sendan. Xo'p, assalomu alaykum. Uzr so'rayman. Sen meni giveawaydagi qarzdorlarimni o'ylama. Ular senga o'xshagan aferist aldoqchi uchirib ketdi. Men rozi bo'lardim. Men o'zim 1 yillik reklama qilib qarzlarimdan qutulaman, saxovatroman. Senga o'xshagan aferist aldoqchilar meni o'rtada qoldirib, menga o'rtada qolganman har doim. Aldoqchilarga o'xshab. Sen primo aferistsan. Nada bu it keltirib beraman sen aferistligini. Sen ota-onamga til tetkizmang, ota-onam necha yildan beri seni kinoraning, seni mayli shu bolaga yordam bo'lsin deb tushib berishdi. Padaringga la'nat olib kelmagan, unaqa ko'p gapirib yuborsan bola, 3 ta front ko'rish ochib yuborsan, Gitlerning xatosini qo'lsin. O'zi seni o'zi boringni o'zi xato ko'z bo'ldi, yurishingni o'zi xato. Qarochi, senga o'sha gap axat. Chiqqan joyingga bir ham tiqib yuboraman. Tushundingmi? Ofisingga bordim, qidirib yo'q ekansan. Gap so'zing bo'lsa, primoy gaplashur. Tushundingmi? Qolganlarga uzr ming bor. Assalomu alaykum. Joningiz sog' bo'lsin. Ijodlaringizga omad. Bizaga siz o'zi bundan qolib ustoz hisoblanasiz. Axatoyim ustoz kerak degansiz-ku o'sha. Bizani endi boshimizga turib xudo xohlasa o'zingiz proyektlarimizga yordam berasiz. Bosh zamon bo'lsin. Ustozlarimizni boshiga. Men qarada endi, seni shogirdligingga ham, boshqasiga ham ochiq gap aytaman. Xunuk gap, lekin tupurganim bor. Ochiq gap-da, senga emas o'zi. Bu sohada. Senda bitta narsani hurmat qilaman, xolos. Boshqani ham shu bo'lsa kerak. Seni tug'ilib o'sgan yurtingni hurmat qilaman. Senda boshqa hurmat qiladigan hech nima yo'q, axat. Shuni bilgin. She'r ham o'zing yozmaysan, aferistsan, aldoqchisan. Tam hammaga sirlarni ochib yotibsan, kim bilan nima, nima qilasan, qo'ysang-chi, mazza qilib yurolmaysanmi? Dabroni ovozsan, dabro deb yurolmaysanmi? Neptlarga o'xshab chertafan chiqib qolsan-ku, axat hozir. Qarochi, iltimos sendan jimgina yur. Tug'ilib o'sgan yurtingni obro'sini tushirma. Iltimos sendan, u yurtdan buyuk allomalar, buyuk akalarimiz, yaxshi insonlar bor. Iltimos sendan. Xo'p, senga yalinaman. Tushundingmi? Rahmat.